Assalomu alaykum, hafta bozor obunachilari. Andijon mashina bozoridan xudo xolasa bir qism Ladalarda, Inamarka mashinalarda e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir birinchi ko'rsatadigan do'stlar, eng ko'pchilik qiziqayotgan, ko'pchilik bizdan so'rayotgan mashinalardan Lada X-Ray, o'sha Nissan motor variator korobkaligidan ekan, 2021-yil ishlab chiqarilgan, 52 ming probega. Kraska toza. Top-toza. Kampios yo'q, minishga tayyor. O'zimni nomimda. Ha, mana egalarining o'zlarining nomida, hujjatda muammo yo'q. 7000 puli bor odamga ham bera olamiz. Demak, 7000-8000 dollar puli bor inson mana shu mashinani olib minish imkoniyati bor. Ha, kelishib variant qilib bera olamiz. Kelishilgan holatda variant qilib beriladi. Umumiy bahosi qancha endi buni? Narx puliga 13,5 mingdan ozgina tushib beramiz. 13,5 ming. Bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan Sof savdoidir magazinida skidkalarimizni qabul qilib oling. Mana shu mahsulotlar og'dog'larni yo'qotib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Bir hafta davomida tanani rang bilan bir xil qilib turuvchi kremlar ham bor. Yuri kasallari bo'lishi mumkin. Pisarar kasallarini yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimizni sovunlari bilan olinglar. Bo'g'im og'rig'i, axil qo'ldagi og'riqlar bo'lishi mumkin. Kremlari, mazlari, mana kapsulalari bor. Yosh kattalar, ota-onalarimizga zo'r yordam beradi. Ugrilarni yo'qotib beruvchi, yoshartiruvchi mana kollagenlarimiz bor, kremlarimiz bor, parashok ko'rinishdagisi bor. Agarlarimizni oyog'i sasiydigan agarlarimiz bo'lishi mumkin. Tanadagi kerak sutuklarni yo'qotuvchi mahsulotlarimiz ham bor. Shu mahsulotlarimizga bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan skidkalarni e'lon qilamiz. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Ming kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Narx puliga 13,5 ming necha tushib beramiz? Narx puliga 13,5 kami bor. Agar 7-8 ming pulingiz bo'lsa, kelishilgan muddatga ham berilaveradi. Kelishamiz. 1-2 oyga, 5-6 oygacha eng uzoq muddat. 6 oy muddatgacha. Hozir bir qator buni ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu aytib o'tilgandek 1.6 Nissan motor variator korobka. Salonda 218 millionlik. Avtosalonda 218 millionlik varianti. O'sha eng oxirgi ishlab chiqarilgan haligi balon nima deydi? Balon yaxshi, yumshoq balon. Mana salonlari do'stlar, multimediyali ruli yurgani mana 52132 km yurgan. Bu yerda mana monitor, variator korobkasi, ko'rib turganingizdek mana konditsioner boshqa o'rindiqlar qiziydi. Bari o'zi zavodskoy joylashtirilgan. Orqalar ham qiziydi, ko'ryapsizlar do'stlar. Buni narxini, egasi nomerlarini videoda avvalidan aytdim. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa qilishlaringiz mumkin. Batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Bitta orqasini ko'rsatib qo'yaman hozir. Orqasi do'stlar. Xo'p, gaz tushadi. Gaz qo'ymoqchi bo'lganlarga 90 tali metan tushadi. Do'stlar, mana narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Kimga agar mana shunday mashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegramda ham kanal ochib qo'yganmiz bo'lsa, Telegramdagi kanalimizga asosan dehqon egalaridan obunachilarimiz tomonidan bizga jo'natilgan sotuvga qo'yilgan mashinalarni qo'yib boramiz. Kim birinchi qo'l bo'lib olish imkoniyatini qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, albatta Telegramdagi kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Manzili mana shu videoni opisaniyasida hamda kommentariyasida bo'ladi do'stlar. Agar o'zlaringiz ham sotiladigan mashinalar bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan bizga jo'natinglar. Biz qo'ldan kelgancha Telegram kanalimizga joylab, butun yurtdoshlarimiz e'tiborlariga havola etishga harakat qilamiz. Kommentariyada Lada Largus so'raganlarga marhamat, Andijondan bitta chiqib qolibdi. Bunaqa mashinalar to'g'risi bizdan ko'pchilik so'raydi, lekin doim ham ko'rsatishga imkoniyat bo'lmaydi, chunki bunaqa bozorlarga bunaqa mashinalar ko'p ham chiqmaydi. Sanoqli bitta ikkita chiqib qoladi. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, Porsche mana shu burchakda bitta turibdi. Lada Largus 2015-yil ishlab chiqarilgan, qopqorasidan, Renault motorligidan bu do'stlar. Yurgani 412 ming probega ekan do'stlar. 412 ming probega. Lada Largus nimasi kraska qayerlarda buni? Orqada petlosi bor. Orqada? Qayerda? Kapot. Kapotda. Kapot qolgan joylarchi? Qolgan joylar toza. Qolgan joylar toza. Hozir bir qator mashinani aylantirib ko'rsataman. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqa olasiz. Renault motor bu do'stlar. Xo'p, bu yerdan mana yo'lakay balonni ko'rsatib ketamiz. Rabochiy balon. Saloni. Mana bu yerda mana ko'rib turganingizdek, magnitofonlar, mexanik korobkasi, gazi 4-chi paketlikda bo'lishi kerak. Bu mana aytamiz. Bu dokumentalni 7 ta mexsalim aka. Mana bu. Gracias, Herdes.
Mana shu joyda. Ozgina. Mana shu o'zdami? Qo'ygan joyda o'zi. Yaxshi. Xo'p. Motor hadova korobka qanaqa aka bunda? Chiqim yo'qmi? Yo'q yemaydi. Narxi necha pul? 8000 deyapti. 8000? Kami bor, kelishiladi. Ozgina kelishiladi. Qanchaga berilmadi aka? Qancha ko'rsa berib yuborasiz? 7000 bermadinglar. 7000 berilmadi. Kamni ko'rsa berasiz. Numerizni beramizmi? 99 kodi bilan 906 09 906 09 16 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Variant barter bo'ladimi yoki faqat naqdga berasizmi? Barter qilsak bo'ladi. Qanaqa mashinalarga? Shu mashinalarga. Devo mashinalarga barter bor, variant yo'q. Yo'q. Do'stlar, Lada Vesta so'raganlarga marhamat. 2018-yil ishlab chiqarilgan. Andijon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz, komfortdan deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, balon holatlarini ko'ryapsizlar. 16 razmerlik 205 ga 55 16 razmerlik balon yaxshi holatda. Hozirgi kunda balonda chiqim yo'q. Yili 2018. Buni salonlarini ko'ryapsizlar, mana do'stlar, multimediyali rul, monitor, yo'qda korobka robot. Bu gazlarni ko'ryapsizlar, gaz qo'yilgan 4-chi pokoleniya. O'rindiqlari qizishini bilasizlar o'zlaringiz. Xolasalaringiz, orqasini ham ochib ko'rsatib qo'yaman. Kraska, yurgan haqidagi ma'lumotlarni hozir birinchilikda yetkazishga harakat qilaman. Bu 2-chi paysa bo'lishi kerak, adashmasam. Va 3-chi paysa. Mana gazi. Ko'ryapsizlar, gazlari bor. Yoz zapas balonlari. Kraskas qanaqa aka? Bitta eshik, qaysi eshik u? Bu yoqda bitta eshigida kraskasi bor, qolgan joyi toza, kampiyosi yo'q deyilyapti. Narxi necha pul aka buni? 9000 kami bor. 9000 kami bor kelishiladi. Variant batter bo'ladimi? Bor. Hech pul varianti yo'q, barteri bor. Bankni qo'yib bera olaman. Bankdan pul beraman desa, bo'laveradi. Bank pul beramiz bularga? Beradi. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? Ha, 90lik. 90 kodi bilan 549 4511 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Savdosini ayta olasizmi aka? Savdami? Ha. Savdo 73 ga bermadi, naqd pul. 7300 naqdga berilmadi, kamni qo'ysa berasiz. Mashinalarga bermadi. Demak, mashina purishlarga foydalanishga bermadingiz. Yurgani qancha dedingiz? 170 000 probeyda gazlari bilan, kraskasi bitta eshikda, 2018. 3-chi paysa. 3200mi? Uchtasi komfort, uchta avtomat. Bo'l, 108 motor. 108. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan yana bir Lada Vesta 2019-yil ishlab chiqarilgani, bundan oldin 18-ini ko'rsatdim, pafariyatga ketyapti. Oppoq suvetdagi Lada Vesta sedani bu. Egasini nomi bor. Hujjatlarda muammo yo'q, narxini kelishsa, xudo xolasa 1 soatda hal bo'ladi. Yurgani qancha bo'ldi? 73000. 73000 probeyda. Kraskasi qayerlarda? Kapot uchida. Kapot uchida. Ichiga o'tmagan. Nechinchi pozitsiyasi bu? 108mi? 108. Rabochiy balon, yaxshi. Xo'p, bu yerda mana ko'rib turganingizdek multimediyali rul, monitor, robot korobka, 108 motor. Hop. Mashina benzinni ko'rib turganingizdek do'stlar, gaz qo'yaman desangiz, bu yoqqa 90 tali metan tushadi. Propan ham tushadi, mana zapaskan 48 taligidan. Hop. 8 motor. Narxi necha pul aka buni? 9.5 kami bor, kelishiladi. Variant barter bo'ladimi yoki faqat naqdga beriladimi? Necha pul puli borga? Kelishamiz, kelib ana. Realni har doimlar telefon qilsa kelishiladi. Savdosi qanaqa bo'ldi aka, uni bermaganinglar olib qo'yamiz. Hali savdosi bo'lmadi. Ertalabda turibmiz, hali savdosi bo'lmadi. Qiziqqanlar telefon qilaveringlar. Birinchilardan bo'lib aloqa qilish imkoniyati bor. Nomeringizni beramizmi? 99 kodi bilan
406 406 57 17 17'ye telefon qilinglar. 17 mi oxiri? 17. 17 oxiri. O'sha raqamga telefon qilinglar va ta'sil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar.